Sen juda baxtlisan, Tutti. Ko'rmagan joying yo'q. Men bo'lsam hech qayerni ko'rmasdan uyda o'tirganim o'tirgan. Menga qara, Tutti. Biron yoqqa boraylik. Qayoqqa? Nima uchun? Ha, biron yoqqa. Uzoq-uzoqlarga. Bilasanmi? Aytishlaricha, dalani narigi yog'ida, yam-yashil o'tloqning etagida, ko'm-ko'k o'rmon ortida bitta tepalik bormish. O'sha tepalikka judayam chiqqim kelyapti. Voy, naqadar chiroyli bulutlar-a! Miau miau. Hozir sharillab yomg'ir quyib yuborsa, qayoqqa bekinishingni bilmay qolasan, ha? Nimaga sen nuqul yomonlikni kutasan, Tutti? Atrofni go'zalligini nahot ko'rmayapsan?